respublikamizda mana prezidentimiz tashabbusi bilan yashil makon aksiyasi doirasida ko'plab tadbirlar bo'lib o'tmoqda shu jumladan bizning institutimiz hududida ham daraxt ekish marosimlari bo'lib o'tyapti hozirda institutimiz hududida 600 dan ortiq daraxt ko'chatlari ekib ulgurilgan biz yanada bu aksiyada faol ishtirokimiz ta'minlash maqsadida ko'plab mevali daraxtlar ko'chatlari gul ko'chatlari hamda manzarali daraxtlar ko'chatlarini olib kelib ekmoqdamiz ushbu ko'chatlar albatta tabiatimiz manzarasiga manzara qo'shadi hamda havoni musaffo qilib bizga tabiiy kislorodni yetkazib berishda işte, xizmat qiladi qachonki inson sog'lom bo'lsa ana shu hududni insonlarni fikrlashi ongi toza bo'ladi va mana bu institutimizda o'qiyotgan talabalarni ham ongi zukkorligi hamda aql idrokini yanada musaffo qiladi degan umiddamiz